Bugundan boshlab shuni qil. Kamroq gapir. Har fikringni aytma. Har reaksiyaga javob berma. Bu jimlik emas. Bu nazorat. Gapirganda qisqa gapir. Bir jumla. Ko'pi bilan ikki. Keyin pauza. Pauza sening vazningni oshiradi. Tushuntirishni to'xtat. Tushuntirayotganingda sen ruxsat so'rayapsan. Sen ruxsatga muhtoj emassan. Esingda bo'lsin. Agar seni hurmat qilishlari uchun ovozingni ko'tarishga majbur bo'lsang, sen allaqachon yutqazgansan. Hurmat ovozda tug'ilmaydi. Hurmat aniqlikdan tug'iladi.